salom akalar hozir mana videomni boyagi qismini ko'rdinlar parollar keldi endi shularni bitta yozib tashlab shundan keyin mana shu ilovasini o'tkazishdiam play marketda o'zi bor payer deb yozsalar nom bilan shunday ajoyibchiqadih parollarin bilan login parollarni kerasizlar bo'ldi shu shu eyda bor yo' hozir men birozgat

mana yettiyu yettida kelgani hozir avtorizatsiya uchun uch yuz to'rt yigirma sakkiz uch yuz to'rt yigirma sakkiz qiyin to'qqiz ikki sakkiz to'qqiz sаko qaytaramiz to'qqiz ikki sakkiz to'qqiz yoqparol barmoqlisini qo'llaaman mn man meni kashelogim k lekin bu yerda hozir pul birdan pul solgan bo'lsanglar mana 23 uch soatdan keyin o'zi pullar tushadigan bo'ladi birdan pul soib baribir kuymaysizlarku shunchakimen sizlarga aytib qo'ymoqchiman yigirma uch soatdan keyin kiradi mana hozir bu yerda eng katta valyuta bitkoin bir bitkoin hozir bu yerda ko'ramiz o'n sakkiz ming besh yuz sakson dollar bitcoin akalar dahshat ko'tarilibdi kechirasiz доллар bir hafta oldin o'n sakkiz ming dollar hozir bundan bir hafta oldin o'n ming dollardi hozir o'n sakkiz ming sakkiz mingga ko'payibdi mana shu yerda bitkoin saqlagan bitta tanishim bor pul pulni keyin agar sizlar naqd olmoqchi bo'lsanglar mana bu yerda viza karta bor dollar yeb qo'ygan shu viza kartaga ma vizani o'n oltitalik raqami keyin mana bu yerda valyuta o'tkazish rublmi dollarmi shularni tanlab shundi o'tioveasizlar bugun ko'rsatib bermoqchi bo'lganlari shu edi kattakon rahmat videoni tomosha qilib bosgan bo'lsangiz oxirigacha ko'ring bu videoni nega deganingizda o'rganib olishingiz mumkin qolganlarini ko'rsangiz undanham yaxshi